Gapiraverasiz. Tepaga qarab gapirsangiz, mikrofon tepani turadi. Bizni eshitmaysiz avval. Yetib borganda to'xtadim desangiz, to'xtataman. Boshini turib qolaverasiz. Layk, подписка bosib qo'yinglar. Sizlar uchun 100 metr pastlikka tushib ketyapman hozir. Aytdan ushlaman. 100 metr pastlikka tushib ketyapman. Скважина nasosni o'rnatgani. Birozgina qo'rqinchlik. Sekin yorug'lik mani tark etyapti. Eshitilyaptimi? Voy. Yana ozgina tushiraylik. Alo, alo. Hop, yorug'roqdan обзор qilyapman. Dehqoncha kanali obunachilari, sizlar uchun 80 metr chuqurlikka tushib, hozir скважинный глубинный EPA nasoslarini sizlar uchun обзор qilgani tushdim. Aynan shuning uchun ham videoga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Hozir maksimal yaqinlikka kelyapman. Suvga ushlab qo'ysam ham bo'lardi. Mana. Suvni tushishini qaranglar, suvni. Akalar, bitta suvlar tushishini qaranglar. Ketdi. Va, ana joninglar. Ana.